Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Siz do'konga borganingizda pul yo'qotasiz, past maoshga rozi bo'lasiz yoki harakat qilishning o'rniga divanda yotishni afzal ko'rasiz. Bu videoda siz har kuni yo'l qo'yib kelayotgan 10 ta moliyaviy xato keltirilgan. Pullar nimaga sarflanayotganini umuman qayd qilmaysiz. Pul hisobni yaxshi ko'radi. Bu oddiygina ibora emas, balki harakat qilish uchun qo'llanma. Siz sarf xarajatlaringizni nazorat qilmaguningizcha mablag' qayerdan oqib chiqayotganini bilmaysiz va kerak bo'lganda ham sarf xarajatlarni kamaytira olmaysiz. Barcha xarajatlarni tez va osonlik bilan qayd etishga imkon beradigan juda qulay ilovalar mavjud. Agar bu odatga aylantirilsa, siz bunga alohida ahamiyat berishdan soqit bo'lasiz. Ammo har oy siz pulni qanday sarflayotganingizni ko'rishingiz mumkin. Kelgusi oyda esa keraksiz sarf xarajatlarni chiqarib tashlashga imkon beradi. Kuniga kamida 10 ming so'm tejaysiz. Har kuni 10-15 ming so'mni tejab oy oxirida uzoq vaqtdan beri orzu qilayotgan biror narsangizni sotib olishingiz mumkin yoki yaqinlaringizga biror narsani sovg'a qilishingiz mumkin. Har kuni bunday oz miqdorda pul ajratishga qaror qilganingizdan so'ng hayotingiz sifati keskin yomonlashishidan aslo qo'rqmang. Amalda farqni hatto his qila olmaysiz ham, chunki o'zingizga kerakli bo'lgan va deyarli kerak bo'lmagan hamma narsani sotib olaverishni davom ettiraverasiz. Biroq oyning yoki yilning oxirida odatdagidan ko'ra ko'proq pul sarflashingiz mumkin. Shunda o'zingizning harakatingizga baho bering. Narxi arzonlashtirilgan mahsulotlarni izlamaysiz. Chegirmalardan foydalanish nafaqat yoqimli. Siz tizimni aldab, u sizga sotishga harakat qilgandan ko'ra arzonroq bo'lgan mollarni sotib oldingiz. Balki juda foydalidir ham. Mahsulotlarni arzon narxlarda sotib olish, kinoga narxining yarim narxida tushish, restoranlar, kafelar hamda yetkazib berish bo'yicha maxsus xizmatlardan foydalanishning hech qanday uyatli joyi yo'q. Siz boshqalarning ko'ziga kambag'alroq yoki zoti past bo'lib ko'rinmaysiz. Ularning ko'pchiligi sizning pragmatik yondashuvingizni qadrlashadi. Garderobingizni mavsumdan tashqari yangilash o'zingiz uchun yaxshi odat bo'lib qoladi. Yozda qish poyabzallari odatda arzonroq bo'ladi, bir necha oydan keyin esa albatta asqotadi. Xaridlar ro'yxatini tuzmaysiz. Do'konga och va kerakli mahsulotlar ro'yxatsiz kirish allaqachonlardan beri ovsarlik hisoblanadi. Yeya olmaydigan darajada ko'p oziq-ovqat xarid qilasiz va buning natijasida pulni behuda sarflaysiz. Agar ro'yxatli varaqchalarni doimo unutib qo'ysangiz, qaydlarni mobil ilovada saqlang. Shunday qilsangiz kerakli mahsulotlar ro'yxatini doimo yoningizda bo'ladi va juda ko'p narsalarni sotib olish vasvasasi kamayadi. Pul bilan juda tez vidolashasiz. Bugungi kunda tranzaksiya atigi bir necha soniya davom etadi. Buning yaxshi tomonlari bilan birga kamchilik tomonlari ham bor. Biz kartani hech ikkilanmasdan terminalga solamiz va pul hisobdan uchadi ketadi. Bunday holda albatta biz eng zarur narsalar bilan ularsiz ham tinchgina yashay oladigan narsalarni ajratishga e'tibor bermay qolamiz. Jiddiy xaridlarni ta'sirchanlik ostida qilmang. 24 soat qoidasiga amal qiling. Agar bir kundan keyin ham siz biror narsani sotib olishga yoki xizmat uchun haq to'lashga tayyor bo'lsangiz, to'lashingiz mumkin. Ammo ko'p hollarda siz kechagi g'oyadan voz kechasiz. Cheshbekli bank kartasidan foydalanmaysiz. Buni qarang. Xarajatlarni qisqartirmasdan va hatto aksincha yo'l tutsa ham foydaga kirish mumkin ekan. Bugungi kunda ko'pchilik banklar cheshbekli hisob-kitob kartalarini taqdim etmoqdalar. Ularning kuchli va zaif tomonlarini taqqoslash va mos bo'lganini ishga solish qoladi xolos. Odatda keshbek ko'paytiriladigan toifalarni tanlash mumkin. Masalan, agar siz mashinada yursangiz, benzinga sarf qilgan pul miqdoridan yirik foizni hisobga qaytarish qulay bo'ladi. Reklamaga o'ta ishonuvchansiz. Internet va televideniyadagi reklama iste'molchilarning xohishlariga ta'sir qiladi. Biz aynan shu rolikdagi yoqimtoy sohibjamol ishlatadigan tish pastasini xarid qilmoqchi bo'lamiz va buning uchun mahsulot o'ziga o'xshaganlardan faqatgina narxining qimmatligi bilan farq qilishini zarracha o'ylab ham ko'rmaymiz. Iste'molga nisbatan mulohazaliroq yondashing va xaridni dong'i chiqqaniga qarab emas, sifatiga asoslangan holda tanlang. Bu brend uchun ortiqcha tanlov qilishingizni oldini oladi. Kam pul olib keladigan narsa bilan shug'ullanishni davom ettiraverasiz. Ish uchun ishlash qahramonlarcha yondashuv, lekin u zinhor amaliy emas. Har qanday mehnat uchun haq to'lanishi kerak. Ish haqqi esa o'zingiz ham, ha men haqiqatdan ham shunga loyiqman deb tan olishingiz mumkin bo'lgan darajada bo'lishi kerak. Sizga to'liq hayot bilan ishlash imkonini bermaydigan, kam haq to'lanadigan ishlarda ishlashni davom ettirib, o'zingizni kundalik quvonchlardan mahrum qilasiz. Irodangizni jamlab olib, o'zingiz uchun sizni haqiqiy mutaxassis sifatida baholaydigan, mehnatingiz uchun kartangizga keladigan minnatdorchilik esa o'zingizga mos keladigan yangi joyni toping. Yanada ko'proq pul topish uchun bo'sh vaqtingizdan foydalanmaysiz. Sizning vaqtingiz va kuchingiz sizning ko'proq narsalarga erishishga imkon beruvchi qimmatli va qayta tiklanmaydigan manbalardir. Agar siz ularni behuda sarflamasangiz albatta. Hatto kuniga 8 soat ishlasangiz ham, qo'shimcha daromad olish imkoniyatlarini topishingiz mumkin. Masalan, taksi xizmatiga joylashib olib, ishdan qaytayotgan paytingizda odamlarni eltib qo'yish, uyda qatiq uyitib, salatlar, xaladis tayyorlab, pishiriqlar pishirib qo'shnilarga sotish, mutlaqo notanish shaxslardan sotib olgandan ko'ra, bajonidil aynan sizdan sotib oladi. Yoki o'z sevimli mashg'ulotingizdan pul toping.
O'zingizning eng asosiy boyligingiz sog'liqqa e'tibor qaratmaysiz. Agar ishingiz uzoq muddatli stressga aylangan bo'lsa, ish jarayoni esa allaqachonlardan beri sizni qoniqtirmasa va hammasidan keyin zo'rg'a erishgan pulingizni sarflashni istamasangiz, bu tashvishlarga sabab bo'ladi. Salomatlik bilan yaxshi kayfiyat bo'lmasa, qolgan narsalar ham bo'lmaydi. Sport bilan shug'ullanishga, uyquni nazorat qilishga, o'z vaqtida vitaminlarni qabul qilishga erinmang. Doimo yaxshi ko'rinishda va tetik bo'lishingiz uchun kerak bo'lgan hamma narsani qiling.